Ish axtarib yurgan qadrdonlarimiz uchun zo'r ish topib berdim. Farg'ona viloyati Tashlanq tumanidan zo'r ish topib berdim. Mana, ko'rib turibsizlar, temir sotadigan bazaga ishga qabul qilinyapti. Bu joyda, mana, ko'rib turibsizlar, temirlar oldi sot qilinadi. Shu joyga ikkita грузчик bolalar zarur va bitta shopir erkaklar zarur. Volga moshina berishadi. Расход lari hamma yo'g'i foydadan 50:50. Yukni o'zlari ta'minlashadi. Odam qilay, boshqa qilay degan o'y xayol bo'lmaydi sizda. Ish bilan o'zlari ikkita bazalari bor, yetkazib ta'minlab turishadi. Daromadingizdan 50:50 nima qilinadi, kelishiladi. Грузчик larga ham yaxshigina ish haqi berishadi. Shu болгарка, shunaqangi ishlar qilinadi. Manzillarini tushuntirib beraylik, yuravering. Farg'ona viloyati Tashlanq tumani, Zarkent Kuruydan Tashlanq tomonga, Marg'ilon, Devo tomonga burilganingizda, mana, hozir ko'rsataman. Mana, bu tomoni Zarkent Kurugidan shu разворот qilasiz Marg'ilon tomonga, Devo tomonga. Shu yurganingizda o'ng qo'lda keladi. Telefon nomerlarini ekran pastiga yozib qoldiramiz. Ish axtarib yurgan insonlar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ekran pastida nomerlari bo'ladi. Undan tashqari, ish axtarib yurgan insonlar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib keting. Xohlagan sohangizdan ish topib beramiz.